sizlarga huzurlik bilan xabar beramiz yashash xo joriy yilning 25 oktyabrida o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoniga muvofiq ichki ishlar organlari xodimlari kuni munosabati bilan bir guruh xodimlar yuksak mukofotlar bilan taqdirlandi xususan ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamentida faoliyat olib borayotgan vatanni sevish unga xizmat qilishni o'zining mas'uliyatli burchi va sharafli kasbi deb bilgan fidoyi xodimlarning o'n uch nafari orden va yuksak medallar bilan mukofotlandi assalomu alaykum efirda ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti axborot xizmati tomonidan tayyorlangan bugungi qahramon ko'rsatuvi ushbu sonda biz sizlarni sodiq xizmatlari uchun medali bilan taqdirlangan sirdaryo tumani ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya bo'linmasi boshlig'i shahlo norqo'ziyeva faoliyati bilan yaqindan tanishtiramiz ichki idoralarida yigirma to'rt yildan beri xizmat faoliyatimni olib borib kelyapman ikki ming o'n yettinchi yildan shu probatsiya xizmatida ish boshladim hozirgi kunga qadar ishlab kelyapman hozirgi kunda sirdaryo tumani ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya bo'linmasi boshlig'i lavozimida o'zim bilan besh kishi bo'lib xizmat olib boryapmiz tumanda probatsiya hisobida ikki ming yigirma uchinchi yil o'n oyda bir yuz ellik oltita mahkum hisobda turibdi shulardan bir yuz yigirma sakkiztasi axloq tuzatish ishlari jazosini o'tab kelyapti bir yuz yigirmatasi ozodlikni cheklash jazosini ellik yettitasi muayyan huquqdan mahrum qilish jazosini shartli hukm majburiy jamoat ishlari to'rttadan va muddatidan ilgari shartli ozod qilingan shaxslar bir yuz qirq uchtani tashkil qiladi har biri bilan alohida yakka tartibda profilaktika olib boramiz asosiy vazifamiz ozodlikdan mahrum qilish bilan bələ, bog'liq bo'lmagan jazolarni ijrosini ta'minlash davlat organlari bilan Şö, qayta jinoyatni oldini olish uchun samarali ishlarni tashkil qilish bandligini ta'minlash ijtimoiy hayotga moslashtirish ularga yordam ko'rsatish shu ta'sir choralari tarbiyalash yo'lidagi barcha imkoniyatlarimizdan kelib chiqib shu profilaktika qilish muddatidan ilgari shartli ravishda işte, ozod bo'lganlarni ham o'sha qayta jinoyat qilmasliklari uchun hamma tomonlama ularni nazorat qilish tarbiyalash jamiyatga moslashtirish probatsiya xizmati ish faoliyati mahalla fuqaro yig'inlari bilan bog'liq sababi mahkumlarimiz tumanimizda 38 ta mahalla bo'lsa o'sha 38 ta mahalladagi mavjud hamma nazorat ostidahi shaxslarni bo'lganmiz o'sha qaysi mahallada bo'lsa o'sha mahallasiga qarab kunlik ishimizni mahalladan boshlaymiz muhtaram prezidentimiz aytganday har bitta o'sha xodim o'sha mahallada xonadonboy mahallabay o'sha ishni tashkil qilish degandek bizada probatsiya hisobida turadigan nazorat ostidagi shaxslarimizni ham yashash joyiga borib albatta mahalla idorasiga borib uchrashib bugun mana shu biz mana shu mahkumni mana shu mahkumni tekshiramiz desak mahalla raisini o'zi bo'lmasa o'sha yerdagi vakili ko'cha boshi yoki xotin qizlar bo'yicha o'sha ayollar faollari bo'yicha ishlaydigan xodimalari ishtirokida xonadoniga borib yashash joyida uni ijtimoiy ahvolini o'rganamiz asosiy vazifamiz ham shu ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolar ijrosini ta'minlash ularni ijtimoiy moslashuvini bandligini ta'minlash kasbga o'rgatish o'sha mono markazlar bilan ularni kasbga o'qitish tayyorlatish tumanimiz probatsiya hisobida turgan nazorat ostidagi shaxslarimizni yakka tartibdagi profilaktik suhbatlari faqat o'zi bilan cheklanib qolmay uni ota onasi yaqin qarindoshlari turmush o'rtog'i farzandlari bilan ham o'sha uni tuzalish yo'liga o'tish jarayonida ular bilan ham shu profilaktik suhbatlar olib borib kelyapmiz o'g'lim shu o'tgan yili mart oyida probatsia nazoratiga tushib qolgandi hozirgi kunda ham ularni nazoratida turadi shu xodimlarimizga ham rahmat kunda kunora kelib xabar olishadi o'zini ukasiday o'zini bolasiday o'zini yaqiniday munosabatda bo'lib to'g'ri yo'lni ko'rsatib to'g'ri tushuntirib hamma narsani qonuniy taraflama o'rgatishadi hammasini xullas yaxshigina yordamlari tegyaptida katta rahmat ularga ham mana hozir sizlar bilan birgalikda mana shu tumanimizda joylashgan xitoy qo'shma korxonasi eng katta sanoat zonamiz bu yer bilan shartnomamiz bor Bizda hisobda turgan probatsiya hisobi turgan axloq tuzatish ishlariga jalb qilingan mahkumlarimizni olib kelib rahbariga uchrashtirib shartnomalar imzolatib qayta jinoyatni oldini olish maqsadida ularni birinchi navbatda bandligini ta'minlaymiz sababi bo'sh qolgan mahkum o'zi bilar bilmas yana boshqa bir joylarga borib yana o'zi bilmagan holda takroran boshqa narsa qilmasligi maqsadida ularni muntazam ravishda nazorat qilib boramiz ikki ming yigirma uchinchi yil o'n oy davomida sirdaryo tumani probatsiya hisobida turgan axloq tuzatish ishlari jazosiga jalb qilingan jami to'qson nafar mahkumlarimizni ish bilan ta'minladik qodirov ergash shuni ishga joylashtirishimiz kerak agarda buni hatti harakatlarda o'zgarish yo biror narsa bo'ladigan bo'lsa sizlarga zudlik bilan xabar <laughs> beramiz probatsiya xizmatida ishlash biroz ayol kishiga og'ir deb hisoblayman lekin shu ko'p yillik tajribamdan amaliyotdan <laughs> kelib chiqib ustozlarimni o'gitlari bilan maslahatlari bilan mana shu sohadagi jazo o'tayotgan <laughs> mana shu adashib jinoyat qilib qo'ygan ayollarimiz mahkumlarimizni ham o'sha tuzalish yo'liga o'tishi ularni ham hayotda o'zini o'rnini topishdi ularga psixologik yordamlar beramiz mutaxassislar ham jalb qilamiz o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining yetmish uchinchi moddasida muddatidan ilgari shartli ravishda jazodan ozod qilish belgilangan ushbu moddadan kelib chiqib mana shu probas hisobida turgan nazorat ostidagi shaxsni har bitta shaxsga sudni hukmi bo'yicha o'zimizni xizmat sohamizdan kelib chiqib boshqa xizmat sohalari bilan hamkorlikda profilaktika ishlari olib boriladi yakka tartibdagi boya aytganimdek har oydagi uni yurish turishi mehnatga bo'lgan munosabati o'sha sudni hukmiga bo'lgan munosabati o'sha qonunga itoatkorligi yig'ilishlarga qatnashishi tadbirlarimiz bo'ladi uchrashuvlar bo'ladi davra suhbatlari bo'ladi mahalladan bilamiz ularga tasdiqnoma olamiz mahalla raisidan ko'cha boshlaridan hamma surishtiruvlarimizdan kelib chiqib muhokama qilib uni agar tuzalish yo'liga o'tgan bo'lsa o'zi qonunda belgilangan muddatlari bor muddatiga qarab hisoblab belgilangan muddatda o'sha taqdimnomalar kiritamiz sud tomonidan kuni belgilansa o'sha mahkumni chaqiramiz va sayyor sud nimalarida hozirgi kunda tashkillashtirib beryapmiz ko'rib chiqilib jazodan ozod qilishyapti tungi soat 22 ikkidan keyin probatsiya hisobida turgan ozodlik cheklash jazosini o'tayotgan nazorat ostidagi shaxslarni yashash xonadonlariga borib tungi guruh bilan o'sha yo'nalishlarga tushgan xodimlar bilan birga profilaktika inspektori o'zimni xodimim birgalikda kelib tekshiryapmiz tekshirish jarayonida sirdaryo tumani yoshlik mahallasi baxtsodat ko'chasi yettinchi xonadonda yashovchi hisobda turadigan sadiyev umidni xonadoniga keldik yashash xonadoni bir necha marotaba taqillatishimizga qaramasdan hech kim chiqmayapti bir necha marotaba ma, nazorat ostidagi shaxsga uyali qo'ng'iroqga telefon qilishimizga qaramasdan telefonni o'chirilgan beryapti Ə, sud hukumida ko'rsatilgan ta'qiq cheklovlar buzganligi uchun unga nisbatan xodimlarimiz bir bilan birgalikda dalolatnoma rasmiylashtiramiz ushbu dalolatnoma asosida mahkumni topib uni tegishli hujjatlar rasmiylashtirib intizomiy ogohlantirish chorasini ko'ramiz ha mana o'zlari ham kelib qoldilar siz sud hukmida belgilangan ta'qiq cheklovlarga rioya qilmaganingizni bilib turibsiz xatti harakatingiz uchun dalolatnoma rasmiylashtiramiz xodimlar bilan birgalikda va sizni ogohlantiramiz birinchi marta ertaga ichki ishlar bo'limiga xizmatxonamizga borasiz tushuntirish xati olamiz va intizomiy ogohlantiramiz bunaqa holat boshqa takrorlanmasin ikkinchi marta yana shunaqa holat takrorlansa bilasiz qonunda belgilangan sudga taqdimnoma kiritamiz odamni o'ziga ham irodasiga ham ko'p narsa bog'liq lekin o'sha mahkumni nojo'ya xatti harakatlari o'sha atrofidagi do'stlarini o'zini o'sha ish bilan band qilmaganligi bekorchilikdan deb o'ylayman o'sha jinoyatlarni sodir etilish sabablarini yashash xonadoninizda ekansiz o'zizga belgilangan o'sha cheklovlarni bilasiz bu bo'yicha bir necha marta profilaktika suhbat ham o'tkazib kelyapmiz yashash xonadonizda ekansiz ishlaringizga omad sog' bo'ling mana shu kasbni o'zim yaxshi ko'rib tanlaganman menga shunaqangi kadrlar boshqarmasidan qo'ng'iroq bo'lib qoldi shunaqa siz muhtaram prezidentimizni sodiq xizmatlari uchun medali bilan taqdirlandingiz deb eshitib o'zim biroz hayajonlandim shu kuni uyda edim kechqurun qo'ng'iroq bo'lib qoldi akam bilan birga yashayman oilasi bilan o'zimni oila a'zolarim ular ham xursand bo'lib tabriklashdi keyin internetda chiqqankan rosa ko'p meni hamkasblarim qo'ng'iroqlar <laughs> bo'ldi ketma ket kechasi bilan ertalabgacha qo'ng'iroq bo'ldi kutmaganim shu albatta bu medalimni olishda mani atrofimdagi hamkasblarim rahbarlarim birga ishlaydigan o'sha jamoamni de, mehnatlari deb hisoblayman faqat o'zimniki emas chunki ular har kuni men bilan yelkama yelka birga xizmat olib boramiz ko'proq vaqtim ishda işte o'tadi tumanimizdagi jinoyatchilikni oldini olish qayta jinoyatni oldini olish uchun meni mana shu kamtarona xizmatlarimni nazarda tutib menga shu mukofotni lozim ko'rishgandan shu muhtaram prezidentimizga rahmatlar aytaman muhtaram vazirimizga sog' bo'lishsin opacham ishlariga haqiqatdan ha ham sodiqlar ishlarini doim birinchi o'ringa qo'yganlar opachamni ta'til olib o'ttiz kun qirq kun dam olganlarini hech qachon eslamayman har doim ta'til olsalar ham o'n kun bir hafta dam oladilar mana shu ishlarini birinchi o'ringa qo'yganlari uchun shunday yutuqlarga erishib yuribdilar irodali mas'uliyatli o'zlariga ishongan havas qilamiz shu sohada ishlashim ota onamni judayam o'rni katta har doim meni qo'llab quvvatlab kelishgan va men shu sohada onam rahmatli aytardilar og'ir tosh suv olib ketmaydi bolam sen shu sohani tanladingmi shu sohada qanchalik og'ir uh, bo'lsa ham kasbing sen shuni uddalla uddasidan chiq derdi lekin shunaqangi hayot yo'llari past baland degandey shu xudoyimga shukur mana shu kunlargacha shu darajagacha yetib keldim birinchi o'rinda ota onamni mehnatlari va ustozlarimni mehnatlari samarasi oilamdagilarni menga meni qo'llab quvvatlashlari deb hisoblayman